Bu yoqda 60 talik опалубка miz 18 metrdan, 70 taligimiz 18 metr, 80 taligimiz 18 metr, 27 santimetrligimiz ham 18 metrdan. Bu yoqda ham bor 27 santimetrligimiz. Bu yoqda zinalarimiz. Hamma hammasidan bor. Xudo xohlasa, наличка da aloqaga chiqaverasizlar. Arkalari ham o'ta zo'r, sifatli holatda chiqarib beryapmiz. Планка lar qo'yilgan. Boshqalar, kapalaklar. Bu yoqda 50 talik, 60 talik, 70, 80 talik yana komplektlar chiqqan, tayyor bo'lgan. Bu yoqda братишка miz Tiagachi. Yoryapti u ham. Bu yoqda aravalarimiz ham, bu yoqda карета lar, bu yoqda ham опалубка larimiz. Hamma hammasidan bor. Bu yoqda закидка larimiz ham davom etmoqda. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.